oxirgi 100 yil ichida, 150 yil ichida biz mag'lub bo'lganligimiz uchun tariximizni qayta yozyapmiz. Qayerdagi yirik-yirik shaharlar bo'lsa, O'rta Osiyoda shuni Afrosiyob qurdirdi degan gaplarni aytishadi. Lekin 90% katta ehtimolda bu yerda eng qadimgi ma'lumot turlar yashagan. O'sha chatishgan aholisi kim edi? Bu yerda ularni kutib olgan, ularni hatto vatanni himoya qilgan odamlar kim edi degan savol chiqyapti-da. Kichkina bir qoloq madaniyatdan buyuk madaniyat tarqagan deyish xato emasmi? Necha oylar davomida uni Eronga tashidi, sandiq-sandiq. Hozir biz o'tgan Iberuniyni, Xorazmiyni gapiga ko'ra 2000 yil orqaga ketdik. 1000 yil oldin nima, 1000 yil keyin nima? Ya'ni o'tib o'taveradi uni otlariga ega, aravalariga ega xalq. Rus manbalari bizni shu Eronga tikishga harakat qiladi. Biz shu kamsitishlarga loyiq millatmizmi? Assalomu alaykum aziz do'stlar. Bugun ilk marotaba tarix haqida video tayyorladik. Ya'ni o'zbek millatini kelib chiqishi. O'zbeklar kim bo'lgan? O'zi turkiylar kim? Turon o'zi kim? Qanaqa millat bu? Biz mongoloidimizmi, yevropoidimizmi yoki Erondan paydo bo'lib qolgan millatimizmi? Yoki hindlardan paydo bo'lganmizmi? Masalan, Surxondaryoda hindlarning qanaqangidir ibodatxonasi topildi deb turib, bizani kimdir hind deb o'rayapti, kimdir mo'g'ul deydi, kimdir xitoy deb o'radi. Kimdir esa asosiy ko'pchilik manbali, ya'ni Yevropa va rus manbalari bizni shu Eronga tikishga harakat qiladi. Chunki Eron bilan dushman bo'lsak, urushsak, ularga ma'qul bo'ladi va bizani ichimizda ham yana Eron tilida gapiradigan millatlar bilan bizni dushman qilish maqsadida bo'lgan kuchlar bizni doim Eron bilan solishtirib, shu Eronni bitta parchasi deb kamsitadi. Biz shu kamsitishlarga loyiq millatimizmi? Vaholanki, mana shu mavzuni men ham gapirishim mumkin, lekin fan bilan isbotlab, ilmiy isbotlab gapirish maqsadida tarix fanlari doktori, professor G'aybulla Boboyorov ustozimizni, domlamizni chaqirdik. U kishi mana qabul qilganlar uchun domla sizga avvalo bor katta rahmat. Qabul qilib mana shu videomizda ishtirok etganingiz uchun mana shu keng ommaga, o'zbek millatiga, mana shu O'zbekistonda yashaydigan barcha turkiy millatlarga bizani bobomiz, bobolarimiz necha ming yil avval mashqda yashagan, necha ming yil avval kimlardir kelib qolib, bizni uni mehmon do'st bo'lib qabul qilganligimiz yoki qo'shib olganligimiz va o'zimizni ichimizda assimilyatsiya qilib tashlaganligimiz haqida gaplashamiz. Domlada juda bilim ko'p. Domlamiz turkiylarni qadimgi yozuvlarini o'qiganlar, sug'diylarni biladilar, xorazmiylarni biladilar, turkiylar va hattoki tur degan millat haqida ham bugun sizlar bilan gaplashamiz. Domla menga shunaqa ma'lumotlar berdilar. Bugun ko'p mavzuni yoritamiz, lekin hammasiga ulgurmaymiz. Asosan turkiylar, turlar, o'zbeklar. Mana shular qanaqa paydo bo'ldi? Nima uchun o'zbek, nima uchun turk, nima uchun turkiy, nima uchun turon degan millat haqida paydo bo'lib qolgan? Kim bizga turon degan, kim bizga turkiy degan? Eron kim, turon kim? Turk o'zi kim? O'zi bu so'zlarning ma'nosi nima? To'g'rimi domla? Mana shu so'zlarning ma'nolari bilan shug'ullanamiz. Menga eng yoqqan joyi mani asl mashi yurtim, qishlog'im bo'lgan Toshkent qishlog'ini asl nomlarigacha top berdilar. Choch degani nima degani? O'zi aslida bilardim-ku, lekin domla amaliy ilmiy isbotlari bilan berganlardagi juda ham xursand bo'lib ketdim. Choch ming-ming yillar avval paydo bo'lgan shahar ekan va choch degani tosh degani ekan. Hozir domladan eng qiziq voqealarni shaxsan o'zingiz eshitasizlar. Videomizni oxirigacha ko'ringlar. G'aybulla aka, mana sizga juda bir qiziqtiradigan, meni yoshlikdan bir qiynab keladigan savol bor. Mana Meksikaga borsangiz, Meksikadagi hozirgi aholi ispanmanmi deb aytmaydi. Nimaga? Chunki qadimda ispanlar kelgan, tub aholi o'sha maya, aztek, balobattarlar bilan chatishib, yangi meksikan degan millat paydo bo'lgan. Ularning ko'rinishi ham ispaniyaliklarga o'xshamaydi. Nimalar bilandir farq qiladi? Madaniyati ham, yashash tarzi ham, ovqati ham. Lekin ulardan so'rasangiz, aztekla mani ota bobom deydi. Ispanlar kim desangiz? Yo'q, hammasi emas. Zod xalqi. Zodagonlar oilasi bor, o'sha oq rangda qolib ketgan, chatishmagan ularga qadimgi ispanlar. Ular biz ispanmiz deydi. Lekin aksariyat meksikan xalqi chatishib ketgan, o'tta qoralarga ham chatishgan, mahalliy indeslarga ham chatishgan va oliyroq tabaqa bo'lgan o'sha aztek mayalarga ham chatishgan ispanlar bor. Va bular chatishib-chatishib yangi meksikanets degan millat paydo qilishgan. Ular o'ziga meksikan deb aytadi. Meksikaliklar. Ha, meksikaliklar deb aytadi va tarixini to'qib olmaydi. Bizda mana nima yoki bo'lsa o'shani
Qozonda borni cho'mishga chiqqan degan. Bizni qadimda mashitda mayalar yashagan deydi. Mana mana burchagimizda. A bu yerda deydi yovvoyi odamlar yashagan deydi. Keyin mayalar kelib bular qul qilgan deydi. Keyinchi desa, keyin ularni shu meteorit tushib portlab ketgandan keyin bu yerda o'sha Azteklar, masalan, tarix bo'yicha aytayapman. Keyin bu yerda Azteklar sivilizatsiyasi paydo bo'lgan. O'shalar Hindular, Amerikaning yerlilari, mahalliy rivojlangan sivilizatsiya. Keyin o'sha Azteklar paytida ispanlar kelib bosib olgan deydi. Ya'ni ular Azteklarni mayalarni rad etmaydi. Xuddi shunaqa bizani mana shu O'zbekiston hududimizda bizi turkiylar qadimdan yashaganmi yoki turkiylar 6 oydan Sibirdan, Uyg'uristondan ko'chib kelib bizlarni bosib olib bu yerda yashaganmi? Ya'ni qadimda ham bu yerda turkiylar yashaganmi yoki qadimda bu yerda forsiylar yashaganmi yoki qadimda mutlaqo forsiy ham emas, turkiy ham emas, xitoy ham emas, hind ham emas. Boshqa bir bizani bobolarimiz yashaganmi? Forslar deb ko'rsak yoki sug'diylar, sharqiy ironiy tilli xalqlar bu yerda bor edi, chunki yozma manbalar shuni ko'rsatadi. Demak, miloddan oldingi 2000 yillik, bundan 4000 yil oldin chiqa boshladi kimlar? Qadimgi xorazmliklar, sug'diylar, baxtriylar dedi. Ya'ni Wikipediyani o'qiysizmi, boshqa ensiklopediyani qaraysizmi? O'zbeklar haqida bir ochiqlama bersa, o'zbek xalqining shakllanishida mana shunaqa shunaqa qatlamlari bor, davrlari bor. Birinchisi eng qadimgi qatlam bu, demak, miloddan oldingi 2000 yillikdagi o'sha sharqiy ironiy tilli sug'dlar, masagetlar, saklar, demak, xorazmiylar, baxtriylar dedi. Bir 5-6 tada. Ular qachon bu yerga kelgan yosh yurtning qadimda yerli aholisimi desa, yo'q, ular ham nimadan, sharqiy Yevropadan bundan 4000 yil oldin ko'chib kelishgan dedi. Yevropadan. Ya, Yevropadan va bugungi nima deydi, Qora dengizning shimol tomonlari, demak, Ukraina, Vengriya, Ruminiya atroflaridan o'sha yerda yashaydigan Hind Yevropa xalqlari bundan 5000, 6000 yil oldin yashagan Hind Yevropa xalqlari butun dunyo bo'ylab tarqala boshladi. Aynan Yevropa, Osiyo materiyaga bo'ylab, ya'niki bir qismi Boltiq bo'yiga ketdi, hozirgi Boltiqlar, yana bir qismi slavyanlar bo'lib shu atroflarda yashay boshladi Sharqiy Yevropada. Bir qismi juda ham kun chiqar tomonga ketdi-da, bular Markaziy Osiyoga kelib, Amudaryo, Sirdaryo atrofiga, Orol bo'yiga tushdi. Demak, bular qadimgi xorazmiylar, sug'diylar dedi. Bir qismi esa yana ham kun chiqarga ketdi, bular Sharqiy Turkiston, bugungi Uyg'uriston, ya'ni Shinjong avtonom Uyg'ur avtonom rayoniga borib, o'sha Tianshan tog'lari, qadimgi turkcha nomi Tangri tog'larini atroflar etaklarida yashab boshladi. Demak, bu 4000 yil oldin edi. Shuni isboti bormi, artefakti, biror topilmasi yoki yozuv manbalar? Buni nimaga qarab? Qarang, nimaga qarab aniqlaydi? Yozma manba bo'lsa, yozma manbaga tayanadi. Bu yozma manbalar aynan ularni shunday ko'chganligini aytmaydi. Yo'q bunaqa manba, to'g'rimi? Taxmin. Shunday, taxmin. Boshqa tomondan esa boyagi joy nomlari, toponimlarga qaraladi-da, shu toponimning ma'nosi qaysi tilda ochiqlansa, shunga qarab aytiladi. Masalan, so'g'd degan so'zi so'xdan degani yaltiramoq degan, bularni Hind Yevropa tilida dedi yoki Xorazm degan quyosh chiqadigan o'lka dedi. Xuvar qadimgi ironiy yoki Hind Yevropa tillarida quyosh degan ma'noni biladi. Zim azim bu zemla, yer, zamin degani dedi. Shunaqalarga asoslanadi. Faqat bular ham bular aytayotgan 4000 yil paytida uchramaydi. Shu oshib kelsa 2,5-3000 yil oralig'ida uchrayapti-da. Ya'ni Avestoda birinchi bor tilga olinganligi uchun Avesto qachon yozildi deydi? Bundan 3000 yil oldin deydi. Aslida shu 2,5-2700 yil oldin qog'ozga tushirilgan. Demak, Xorazm deymizmi, So'g'd deymizmi, Baxtriya deymizmi, bularning hammasi Hind Yevropa tillarida, Sharqiy Ironiy tillarida ochiqlanib kelgan, bu yerda paydo bo'lgan davri nari borsa 4000 yilda. Ya'ni miloddan oldingi 2000, milodiy 2000 yillikda hisobga olsak 4000 yil. Undan oldin inson bormidi, suyaklari chiqadimi yoki ularga tegishli biror so'zlar bormi desa, bor deyiladi. Bular qanaqa? Bular dedi o'sha Oltoy xalqlariga tegishliroq bo'lgan so'zlar ham bor dedi. Bular qanaqa so'zlar desangiz, Amudaryo degan so'zni masalan ironiy tillar bilan ochiqlab bo'lmaydi. To'g'ri, daryo so'zi bu tilga tushadi, lekin amo degan so'z yoki amul degan so'z, bu ko'pchilik olimlar o'ylanyapti, nega bu o'sha Hind Yevropa xalqlari, bu yerda ilk davlatlar, ilk joylashgan xalq bo'lsa, nega ularni tilida ochiqlab bo'lmaydi desa, shunga o'xshashi boshqa joyda bormi desa, ana Amur. Bu qayerda? Baykal tomonda, o'sha Sibirda, Uzoq Sharqda. Turkiylar Amur, amul degan nima degan desa, bu katta daryo, ona daryo degani.
Chunki turkiy tilda mur, mana yog'murdagi suv degani yoki qora mur endi deydi, Mo'g'ulistondagi toponim bor, u ham qora daryo degan ma'noni bildiradi. Koreys tilida ham shu mul degan suv degan nimaga keladi? Yoki o'zimizdagi qarang. Yomg'ir bo'lib ketdi, Turkiyada yog'mur deydi, bilasiz. Qadimgi turkchasi ham yog'mur. Shunda endi qozoq og'aynlar buni jangbir deb ham aytadida. Qarang, ming yillar davomida so'z o'zgarib shunaqa holatga keldi. Eng qadimisi yog'mur bo'lsa, yog'adigan suv, tepadan tushadigan suv degan ma'noni dedi. Shuni bilan Amudaryo degan so'zdagi ammu so'zini yoki amul so'zini nima qilyapti? Taqqoslayapti, tenglashtiryapti. Bu bir, ikkinchisi Sirdaryo. Bu ham daryo qismi to'g'ri fors tiliga xos, lekin sir degani nima degan savol ko'pchilikni o'ylantiradi. Chunki fors yoki hind Yevropa tillarining birortasida sir o'sha ma'noni bermayapti, suv bilan aloqali bir ma'no bermayapti. Bizda bor, bizda turkiylarda mas sirlamoq deymiz, bo'yamoq ma'nosi. Mis bilan yaltiramoq, yartiltiratmoq, sirlatmoq degani. Keyin silis degan so'z inju, mana chuvash tilida selem degan so'z bor. O'sha qadimgi bir turkiy nima variantini saqlab qolgan Rossiyada Chuvashiston Respublikasi bor, muxtor o'sha Chuvashiya. Ularni tilida selem degan so'z inju marvarid degan ma'noni bildiradi. Ya'ni Sir daryoning negizida bu daryoning barakaligi, o'sha suvning rangi, oqishda odamlarda qoldirgan taassuroti bo'yicha bu injuga o'xshatilganda marvaridga. Shuning uchun buni turkiylarning ajdodlari bundan 5000 yil oldin shunaqa deb nomlagan degan qarashlar bo'lyapti. Buni yana nimalar isbotlaydi? Qadimgi turk bitiktoshlarida Yinju o'g'iz deb yozadi. Toshkentning ustidan sovuq tomonga o'tayotgan paytda bular albatta Sirdaryoni ko'chib o'tgan va o'zlari aytadi, Yinju o'g'izi kecha sovuqdaq topa bordim deb yozyapti. Ya'niki biz Inju daryosini kechib o'tib, sovuq tomonga yurish qildik deyapti-da. Xuddi shu payt xitoyliklar ham buni yozyapti. Chijinchu xe, ya'ni Chijunchi xe degani, bu ham Inju daryo degani. Yoki forslar buni Yaksart deyapti. Yoki o'sha qadimgi nomlari yaxshi arta degani, bu ham toza marvarid degani. Ya'ni Sirdaryoni u tomondan qaraysizmi, nomidan bu yoqdan qaraysizmi, negizida baribir o'sha qadimgi aholi nomlagan nima yotibdi-da? Sirdaryo va Amudaryo. Sir, ya'ni qanaqadir qimmatbaho minerallar, bilasiz, inju deymiz, marvarid deymiz, dur deymiz, lal deymiz, shularning ichida inju alohida. Mana shunday deb nomlangan ekan va uni ko'rgan xalqlar albatta so'raydi aholidan, bu nomi qanaqa? Shunaqa Sirdaryo yoki Sir o'g'iz deyishi mumkin yoki Yinji o'g'iz deyishi mumkin. Keyin uni ko'rgan begona xalq vakillari o'zining tiliga o'girib oladi-da. Mana ba'zan bilasiz, o'zbeklar va tojiklar aralash yashaydigan joylarda yoki qo'ni-qo'shni bo'lib yashaydigan daryo joylarimiz bor-da, daryolar bo'lib, mana Samarqand, Zarafshon tomonda Siyob deb bo'lib keladi, ya'ni siyoh ob bo'lib Qora daryo bo'lib ketadi narayoqqa o'tgandan keyin o'zbekchalashib. Qayerda qaysi til ko'proq so'zlashilsa, daryoning nomi ham o'shanga o'z qarab o'zgarib qoladi. Shu jarayon demak bundan 4000-5000 yil oldin bo'lgan dedi. Yoki mana chosh degan so'zni Toshkentning buni nega, bu ham juda qadimiy so'z. Buni ironiy tillarda ochiqlab bo'lmaydi yoki hind tilida yoki boshqa arab tilida. Buni shu yerda yashagan turkiy xalqlar tillarida chiqyapti. Masalan, xun tilida chach degan tosh degani. Tosh bo'lganda ham o'sha bilasiz qattiq toshni biz hozir tosh deb aytamiz, lekin tosh so'zi bilan chach so'zi aslida bir negizi bir. 6 oy davridan bundan balkim 6-7 ming yil oldin bular hali turklar, mo'g'ullar, tungusmanjurlar, hunlar o'sha alohida bo'linib ketmagan paytlarda bu chosh deyilgan. Va keyinchalik ozgina o'zgarishga uchragan, hozir chuvashlarda haligacha yana chalch deydi toshni. Cholam deb aytadi, chol. Koreyslar tol deb aytadi. Bizda demak chosh variantidan toshga o'tdi. Yana qizig'i Mahmud Qoshqari Firuza toshini chach deb yozgan. Chunki xitoyliklar aytadiki, bu yerda Toshkent vohasida ning shimoli sharqida dedi. Mana bu chotqol tog'lari bo'lish kerakdi. Ko'rinib shu tomonda Firuza toshi qazib olinadi deb o'zlarining tilida beradi-da, gohida CC deb ataladi bu toshning nomi dedi. Turkchasi chach yoki chosh bo'lib chiqyapti-da. Shundan shunaqa toponimlarga qarab qaysi xalq qadimiroq, qaysi xalq keyinroq kelganligini aniqlashimiz mumkin. To'g'ri, endi hech bir dunyodagi xalqlar hozir yashab turgan joyda qadimdan 10000 yillardan, 5000 yillardan yoki 2000, 1000 yil oldindan beri bor deb aytib bo'lmaydi. Hammasi birining o'rniga ikkinchisi kelgan. Lekin biz endi qadimiy aholisi mana shu yerda sharqiy ironiy xalqlar ham bo'lgan desak, ularni ham kelish davri bir
nari borsa 4000 yil bo'lyapti, undan oshib ketmayapti. Endi undan oldin turklar bo'lganligini siz faqat bitta ikkita so'zlar, daryoning nomlariga qarab qanchalik aytib shuni haq deb bilish, chin to'g'ri deb aytish qanchalik asosli degan savol tug'iladi. To'g'ri, haqiqatan haqli savol. Biz mayli yozma manbalarga murojaat qilamiz va ular qanaqadir rivoyatlar, qanaqadir bir ma'lumotlar keltirgan bo'lishi kerakda endi. Hech bir narsa izsiz yo'qolib ketmaydi. Qarang, arablar va forslar demak 7-8 asrlarda bu yerga Amudaryo Sirdaryo oralig'iga kelib, bu yerni Mavaronnahr deb atay boshlagan paytda ma'lumotlar bera boshlaydi. Bu yerda deydi, qadimdan bir xalq nimadan kelgan ekan deydi. Arabiston tomonidan kelgan xalq bo'lgan deydi. Bular deydi Himyariylar deyiladi. Himyariylar kim? O'sha Iroq tomonlarda yashagan Himyari deb. Ularda keyin yoki Tuba aholisi deydi. Ular ham arablarga, somiylarga qarindosh xalq deydi. Ular ham shu miloddan oldingi 1000 yilliklarda kelgan deb aytadi. Haqiqatan qazishmalarda qarasangiz, o'sha O'rta Yer dengiz insoniga xos ko'rinishli bor qiyofalar chiqyapti-da. Yani, ular ham kelgan demak. Ular ham keldi. Ular kelganda ham qarang, ularga xos bo'lgan uzun dalih sifal insonlar deyiladi. Yevropa irqining uzun boshli insonlar, uzun jag'li odamlar deyiladi. Ko'z nima sersoqol odamlar. Ular kelgandagini demak arxeolog manbalar ko'rsatyapti. Bir 2000-3000 chiqyapti. Lekin kelganda ham bo'sh yerga kelmayapti-da. Kelganda bu yerda ha, lekin o'sha chatishgan aholisi kim edi? Bu yerda ularni kutib olgan, ularni hatto ular bilan jang qilgan, joy talashgan, o'zi vatanni himoya qilgan odamlar kim edi degan savol chiqyapti-da. Keyin qarasangiz, arab manbalarini o'zi aytyapti, bu yerga kelib ular turk xalqlari ustida hukmronlik qilmoqchi bo'ldi dedi. Qildi ham dedi ba'zan. Va turklar keyin sharqqa ketishga majbur bo'ldi deb yozadi. Arablar buni aytadi. Demak, buni to'liq 100% afsona. Arablar o'shalarni turk ekan, turk emasligini qayerdan biladi? Bular yozgan bo'lsa 8-10 asrlarda yozgan bo'lsa, u voqealar 2000 yil oldin bo'lib o'tgan bo'lsa, miloddan oldingi davr desa, xo'p, mayli, boshqa kimda aytyapti? Nega ular turkni aytyapti-da? Boshqalarni aytmayapti. Bu yerda hindlar yashadi demayapti. Vaholanki, holbuki Amudaryoni nimada hozir Surxondaryo viloyatida Jarqo'ton, Sopolli tepa degan arxeolog yodgorliklar bor. 3-4000 yillik nimasi tarixi bor. Mana shu yerlardan chiqayotgan suyaklarga, nimalarga qarasa ham ular hindlar bilan aralash bir xalq borligini ko'rsatyapti. Yevropa xalq borligini. Aynan shunda hindlar ham ozgina o'tganligi, kelganligi bo'lyapti. Lekin butun bu Markaziy Osiyo, Turon yoki O'zbekiston, bugungi O'zbekiston hududida bundan 5000 yil oldin yoki 4000 yil oldin qaysi xalq, qaysi tilda so'zlashuvchi xalq keng yoyilib ketdi va kimdir keyin ularning ustiga kela boshladi degan savol ham tug'ilib qoladi-da. Qarang, shuni endi hozir 100% buni aniq haq gap deb aytuvchi ma'lumot deya olmaymiz, lekin masalan Beruniyga murojaat qilamiz. Beruniy bilasiz, juda ham bir geograf, tarixchi, faylasuf, arxeolog. Umuman ko'p fanlar bo'yicha, matematik, geometriya bo'yicha nima degan hammasi sohadan biladi-da. Va Beruniy aytadiki, xalqlarning deydi joy nomlarining ayniqsa o'zgarishi shunday sodir bo'ladi, quyidagicha deydi. Qaysidir bir xalq kelsa, o'sha kelgan joyidagi bostirib kelsa ayniqsa joy nomlarini, so'zlarini ayta olmaydi-da, o'zlarining tiliga moslashtirib talaffuz qiladi. Mana ko'rmayapsizlarmi deydi. Shosh deydi arablar deydi Toshkentni. Aslida buning nomi Toshkent deydi. Choch, shosh deydi. Buni arablar o'zining tiliga ayta olmay, tili kelishmagandan o'zlarining tiliga moslashtirib shosh deydi. Aslida unaqa emas edi. Shosh deb bo'lgan va buning nomi negizi bu Toshkent turkchada toshli shahar degan ma'noni, toshli qishloq degan ma'noni bildiradi deb Beruniy aytyapti bundan 1000 yil oldin. 10-asr. Aynan shu Toshkent haqida gapiryapti. Shunday yozyapti. Yana aynan Beruniy nima uchun bu ma'lumotni keltiryapti bilasizmi? Hindiston asarida keltiryapti. Hindistondagi tillarning o'zgarishi, turli tillarda so'zlashuvchi xalqlarni kuzatyapti-da, keyin savollar chiqqanda savollarga javob beryapti. Nega hindlar bu nomlarni bunaqa aytadi, arablar boshqacha aytadi, forslar boshqacha aytadi degan savolga javob izlaganda ko'rmayapsanmi deb bitta misol izlayapti-da. Toshkentni keltiryapti, tasavvur qiling. Oddiygina tosh degan so'z shoshga yoki chosh degan so'z shoshga aylanishini arab tili misolida keltirib beryapti-da. Boshqa tomondan esa anaqa deydi. Mana bu xorazmliklar deydi, bular deydi tarix olayotganda o'zlarini bo'lib o'tgan voqealarni belgilamoqchi bo'lsa deydi,
o'sha o'zlarini qadimgi kitoblariga murojaat qiladi va o'zlarida rivoyatlari saqlanib qolgan. Shunga ko'ra deydi, bu yerda ikkita uchta rivoyatni keltiradi. Bittasi Afrosiyob ibn Turk, Turk o'g'li Afrosiyob deydi. Mana mashina ham Eronlikli Afrosiyob bizaniki deb. Bizaniki deydi, lekin qarang, yozma manbalar unaqa demaydi-da. Hatto Eronning o'sha o'z davrida hozirgi Eronliklar bizniki deydi, lekin 200 yil oldingi yoki 2000 1000 yil oldingi 500 yil oldingi Eron manbalarida turklarning Eronliklarning kitoblarida, arxivlarida buni buni turkiy deydi. Turkiy deydi. Turklarning bosh xoqoni, birinchi hukmdori deydi. Endi Beruniy ham shuni yozyapti. Mana deydi, Eronliklar kelib, ya'ni bundan bir 3500 yil oldingi voqelikni aytyapti-da. Irondan bir hukmdor podsho, endi Kayxusrav deydi buni, o'sha Ironning ilk podshalari Kir. O'sha Kayxusravni aytadi, o'sha Ahamoniylar hukmdori. O'z xalqining bir qismini jazolandirmoq uchun, endi qilgan gunohlari uchun jazolash uchun ularni sharq tomonga surgun qildi. Degan voqealar haqida nima qilib? Ular surgun bo'lib o'sha Orol bo'yiga borib qoldi, ya'ni Xorazm hududiga borib qoldi va u yerdagi turk xalqlari ustidan, turk podshohlari ustidan hukmronlik qildi deydi. Turk podshohlari, ya'ni bu yerda Afrosiyob va Iron Turon janglari haqidagi ma'lumotlarni berini keltiryapti va bu deydi, voqea qachon bo'lgan ekan deydi. As yilini ham juda aniq beradi-da. Bu Iskandar Zulqarnayn, ya'ni Makedoniyalik Iskandar kelishidan 980 yil oldin bo'lib o'tgan ekan deyapti. Demak, hisoblasak miloddan oldingi 332 yilda keldi, demak 4 asrda keldi bu grek bakteriyalar, ya'ni grek makedoniyaliklar, ya'ni Aleksandr Makedonskiy boshchiligida kelgan paytda Samarqandni egallaganda yoki Turonning katta qismini egallagan paytda Xorazmlik shundan tarix olyapti. Shu bilan tarixni belgilayapti-da Beruniy, ya'ni yana ham aniqroq bo'lish uchun shu voqeadan 980 yil oldin bo'lgan ekan dedi. Ya'ni eramizdan 1300 yil avval. Shunday yil oldin betda turkiylar borligiga ishora qilyapti va o'sha paytda Eroniylar kela boshlaganini aytyapti Beruniy. Endi bu qanchalik to'g'ri, noto'g'ri, buni kelajakda yana ham sinchiklab o'rganish kerak, lekin Beruniyda har bir ma'lumotga sinchiklab tekshirib, qayta-qayta o'rganib yozadigan odam bu hatto 1000 yil ham demayapti, 1010 yil yoki 950 demayapti, 980 yil oldin degan gapni aytyapti. Shunaqa aniq-toniq aytyapti-da. Shuning uchun biz Beruniyning yozgan hamma uni o'zi, hattoki Beruniy shunaqaki shu darajada qattiq aniq qaraganki, ba'zi olimlar haqida yozgan paytda hatto u dedi, men bilan tortishdi-ya deb yozadi. Shu darajada Beruniy o'zining haqiqatdan ko'p bilimlarni egallagan, haqiqatdan o'zining iqtidor egasi ekanligini ham bilgan. Uni ko'p yozadi, mana nimalarda sezasida yozayotgan paytda birovlarni tanqid qiladi, hindlarni yoki boshqalarni, qadimiy xalqlarni, olimlarni shunday bu yerda adashdi, u yerda adashdi deydi-da, kimdir meni fikri uning fikriga qarshi bo'lgan bo'lsa, men bilan tortishdi-ya deydigan odamda, qarang, shu odamning ma'lumotlarini biz qanchalik pancha orasida qarashimiz kerak-da, ya'niki bu bir emas, bundan boshqa Beruniydan boshqalar ham shunga ishora qilyapti-da. Bormi yana birortasi, masalan, Beruniyga ishonamiz? Beruniyga ko'ra 1000 eramizdan 1300 yil avval, bugungi kundan 3500 yil avval taxminan. To'g'rimi? Mana shu Sirdaryo va Amudaryo o'rtalarida turkiylar yashagan va Eron shohi Kir qaysidir o'zini bitta qavmini yoqtirmagan paytida surgun qilib bizaga jo'natib yuborgan. Va ular ham kelib bizani bir chekalarimizda, ilik qatladidir, qishlog'ini tashkil qilib yashashni boshlagan. Ko'paygan. Va hattoki ko'payib turk podshohlarining ustidan hukmronlik qila boshladi degan Beruniy nimasi qolgan demak, yutgan ham urushib. Endi buni nima qarang isbotlaydi. Beruniyning yana boshqa bir ma'lumot keltiradi. Qaysi asarda keltirilgan? Bu asari boyagi qadimgi xalqlardan qolgan yodgorliklar, Osorul Boqiya arabchasi. Osorul Boqiya degan asarda mana shu gaplar yozilgan. Mana aziz do'stlar, o'zbeklarni, ya'ni bizani mana shu hududda yashaydigan turkiylarni necha ming yillik tarixi borligini o'zimizani olim dodamiz Beruniy bobomiz yozib ketgan ekanlar va buni Osorul Boqiya ismli asarlar. O'tmish xalqlardan qolgan yodgorliklar degan asari o'zbekchaga, ruschaga, ko'p tillarga tarjima qilingan asar va qarang, Beruniy boshqa bir joyda, boshqa bir asarda esa o'sha Xorazmdagi hukmdorni Afrosiyob deb yozadi. Ba'zi joylarda esa Afrosiyob ibn Turk
yoki Turk Afrosiyob deb ketadi. Qarang, Alp Ertunga deb o'sha Mahmud Qoshqariyni Divan lug'ati Turk asarida ham uchraydi va Alp mana Mahmud Qoshqariy aytadiki, turklar Alp Ertunga dedi, ya'ni Tunga degani bir kuchli boyagi yo'lbarsday hayvonning bir turi dedi va shunday kuchli hukmdor bo'lganligi, jasur epchil hukmdorligi, hukmdor bo'lgani uchun ham uni xoqon, turk xoqoniga Alp Ertunga deb nom qo'ydi. Alp degani bilasiz, kuchli, baquvvat, er degani bu yigit, erkak, mart degan ma'noni biladi va Tunga demak yo'lbars. Demak, yo'lbarsdek kuchli erkak odam. Mana shuni tojiklar deydi, buni Afrosiyob deb aytadi, deyapti. Qarang, endi uning nomi biz o'zi aslida Alp Ertunga deyapti va ko'plab o'sha Movarounnahrdagi shu mana turkiy o'lkalar yashaydigan insonlar yashaydigan yerlar yashaydigan hududlarning birinchi xoqoni Alp Ertunga edi. U deydi Samarqandni, Buxoroni, butun shaharlarni, O'zgantni qurdi dedi. Ya'ni bular hammasi Beruniyniki, Mahmud Qoshqariyning aytgan gaplari to'g'ri, bir tomondan rivoyat, ikkinchi tomondan rivoyatlarning negizida qanaqadir haqiqat yotadi. Yarim bo'lsa ham haqiqatchilik yotadi. O'z-o'zidan qanaqadir boshqa bir xalqni, umuman aloqasi bo'lmagan bir xalqni bir joyga bilan bog'lab rivoyat keltirmaydi-da. Negizida yo'q narsa emas. Yo'q, yo'q narsa nimadir bor, sal o'zgartirib qilingan. Olmaning tagiga olma tushadi dedi-yu, ya'niki. Shuni Beruniy bilan Mahmud Qoshqariyning orasida 40-50 yil farqi bor. Beruniy birinchi yozadi, uni Mahmud Qoshqariy takrorlagandek-da go'yo. Masalan, hech kim aytmagan bir fikrni birinchi bo'lib Beruniy aytgan, Samarqand dedi. Buning turkichasi Semizkent, boy, bo'liq shahar dedi. Semizkent. Semizkent, Semirkent deb yozadi. Mahmud Qoshqariy ham xuddi shu ma'lumotni keltiradi-da. Keyin boshqa ham Xitoyliklar ham kelganda yoki Klaviho Amir Temur nimasiga kelganda yoki Bobur Boburnomasida yozganda buni turk va mo'g'ul uluslari Semizkent deb nima bitarlar dedi, ya'ni deb ataydilar dedi. Qarang, Samarqandning nomini bil, endi juda ham qadimiy nom, 2,5 ming yil undan ham ko'proq qadimiy nom, lekin shu nom atrofida so'zlar aylanib yurishi, bahslar yoki o'sha ochiqlamalar yurishi, uni turkiy tilda bo'liq, katta, yirik shahar degan ochiqlamalarni birinchi Beruniy berishi, Beruniydan ham oldin kimlardir aytgan aslida, endi Beruniy orqali qog'ozga tushyapti. Uni keyin Mahmud Qoshqariy qaytaryapti. Uni keyin Xitoyliklar Amir Temur saroyiga kelgan paytda shu so'zni yozyapti. Keyin aynan o'sha paytda kelgan nimalar ham Klaviho ham Yevropalik elchilar ham kelib yozyapti-da, ispaniyalik. Chunki aholining orasida shunaqa talqin bor. Shuni eshityapti. Bo'sh-bo'shiga bekor narsani yozmayapti-da. Bir-biridan farqli tilda so'zlashuvchi, bir-biridan uzoq xabari bo'lmagan xalqlar bitta ma'lumotni aynan takrorlayapti, qaytaryapti. Samarqand buning ma'nosi shuki, bu turkiy tilda bo'liq, yirik shahar degani, deyapti. Qarang, haqiqatan unumdor, barakali shaharligi Samarqandni bilamiz. Afrosiyob Samarqandda bo'lganmi, Xorazmdami? Ya'ni Alp Ertunga. Alp Ertungani, Afrosiyobni hamma joyda deyarli nimasi ramziy qabrlari bor. Haqida aytiladi. Ya'ni rasmli bir saroy borku, eski Samarqand. Ha, bu Afrosiyob devoriy rasmlari bular endi. Afrosiyob tepaligi deb aytib yuborishgan. Chunki buni Samarqand Afrosiyob qurdirgan deb xalq orasida rivoyatlar yurgan. Buxoroda ham Afrosiyob qurdirgan deb, hatto hozir Buxoro shahrining atroflarida nimani Afrosiyob Alp Ertungani qabrini topdik degan olimlar ham o'rtaga chiqib qoldi. Bekor emas, chunki xalq orasida, mahalliy o'sha yerning aholisi orasida shu Afrosiyobning shu yerda mozori bor ekan, qabri bor ekan, uni borib ziyorat qilardi ota bobolarimiz degan gaplar, so'zlar, rivoyatlar yuribdi-da. Shuni eshitgandan keyin, hatto bobolarim shu yerda turgan joyini aniq bilgan ekan degandan keyin olimlar ehtimol, demak, shu yerda ko'rinayotgandir, bordir, deyapti. Chunki Afrosiyobni Andijonda ham Afrosiyob degan joy bo'lgan. Qarang, yoki mana Xorazmni Beruniy yo boshqalar ham, yana arablar ham yozadi. Hattoki Eron hukmdorini kim deydi, Xurmuz deb yozadimi, Afrosiyobni yengib dedi Xorazmda. Afrosiyob yashirgan xazinani daryo ustidan o'tadigan qilib yuborgan, o'sha daryo, u daryo Amudaryo bo'ladi yoki Orol dengizini nazarda tutyaptimi, o'sha suvni quritib boshqa tomonga o'zanni burib o'sha yerdan nima topdi dedi, Afrosiyobning xazinasini topdi, o'sha turk Afrosiyobning, deb urg'u beryapti. Xazinasini topib, necha oylar davomida uni Eronga tashidi, sandiq sandiq
xachirlarga, otlarga yuklab, yilqilarga dedi. Bular endi to'g'ri. Bu bilan biz aynan shu shunaqa bu vaziyatda bo'lgan deya olmaymiz, lekin negizida qanaqadir bir Afrosiyobni, o'sha turkiylikni ko'ryapmiz-da. Endi bu Alpertongani ko'rib. Qoshqarni ham, mana Qirg'izistonda Barsxonni ham, Taroz qayerdagi yirik-yirik shaharlar bo'lsa O'rta Osiyoda, shuni Afrosiyob qurdirdi. U turklarning birinchi hukmdori edi degan gaplarni aytishadi. Hattoki ironliklarning o'sha 10-asrda yozilgan Abul Qosim Firdavsiyning Shohnoma asarida ham Iron Turon janglari haqida gapiradi. U fors madaniyatining, fors adabiyotining eng yirik namoyandasi, vakili bo'lgan Firdavsiy, bilasiz, G'aznaviylar davlati muhitida yashagan, lekin o'shanda ham o'zining, qarang, nima qilgan bilasizmi? Turk hukmdori, o'sha G'aznaviylar hukmdori shuncha katta go'zal asar yaratganiga qaramay, unga dedi, nima bergan? Oltin kutgan u qancha, chunki haqiqatdan chiroyli asar yozgan, butun nimasini, kuchini sarflab kumush berdi va u arazlab ketib qoldi buning uchun dedi. Chunki ba'zilar aytadi, nega shunday qildi? Chunki u turkiylarning tarixini qoralab, sal pastga uribroq yozganligini xon Xoqon sezib qoldi, deyapti-da. Jahli chiqdi, deyapti. Endi asarni o'qib ko'rsangiz, Amudaryoning shimoli, sharqi, bizning hududlardan butun Sibirgacha ketgan tomonlarni yoki Kaspiyning sharqini, kunchiqar tomonlarini Firdavsiy Turon, turkiylar yurti deyapti. Amudaryoning u tomonini yoki Turkmaniston, Xurosonning narigi tomonlarini Iron yurti deyapti-da. Va shunda ba'zan o'sha Iron hukmdorlarining janglarini juda bo'rttirib ko'rsatib yuborgan, Afrosiyobni bunaqa qilib yengdi dedi, lekin boshida tinimsiz Afrosiyob ularni yengganligini ham ozgina qisqacha aytib o'tib ketadi va turklarning bahodirligi, pahlavonligi haqida ham yozadi. Juda chiroyli nimalar berilgan, hatto boyagi Rustam pahlavonning Afrosiyob bilan bo'lgan janglari haqida, Suhrob degan qahramonlari haqida, ularni ko'kka ko'tarib, ularga katta nimalar joy ajratadi-yu, lekin turkiylarni ham mardligini, jangdagi epchilligini aytib o'tadi. Qiziq tomoni, ko'pchilik aytadi, Firdavsiyning sa'y harakati tufayli Turon deganda turklar tushunila boshladi. Undan oldin Turon ham Iron edi degan ma'lumotlarni yoki fikrlarni ayta boshlashdi. Buni endi boyagi Sovet sobiq sho'ralar davrida ko'tar qilib bo'rttirib yoki Yevropada ham haqiqatdan shundayga o'xshatib ko'rsatib nima qila boshlashdi-da. Lekin qarang, Firdavsiydan oldinroq yashagan nimalari mualliflar ham, fors arab tillarida yozgan o'sha mutafakkirlar ham aytadiki, masalan, Xorazmiy yoki Beruniyning o'zi ham aytadi, Turon va Ironning chegarasi bu dedi. Marzduron deydi. Marzduron qayerda? Mozandaronmi? Mozandaron emas, bu Xurosonning Turkmaniston bugungi Ashxobod bilan nimaning orasida Saraxs degan joy bor, bilsangiz. Saraxs. O'sha Tejin Saraxs temir yo'li ham o'tgan Iron bilan Turkmaniston chegarasida. O'sha Saraxsda Marzduron degan joy bor. O'sha joyni Beruniy aytadi, bu aslida Marzi Turon deydi. Marz degani chegara degani. Turon degani turklarning chegarasi degani. Marzi Turon deganining lug'aviy ma'nosi, aniq ma'nosi deydi Beruniy, turklarning chegarasi deb aytadi. Xorazmiy esa Iron bilan turklarning chegarasi deb yana ham aniqroq qiladi. Beruniy qisqaroq aytib ketgan bo'lsa turklarniki deb, demak, Turon bilan Ironning chegarasini Xorazmiy undan oldinroq yana ham aniqroq aytib ketyapti-da. Demak, biz shu ma'lumotlar hammasi 9-10 asrlar atrofida bo'lyapti-da. Bu bilan aynan o'sha paytda shunaqa nomlandi degan to'xtamga kelmaslik kerak. Sababi har qanday joy nomi o'zini yozma manbalarda uchray boshlashidan ancha 50 yil, 100 yil, balki 500 yil oldin ham paydo bo'lgan bo'lishi mumkin-da. Qarang, Turon nomini biz yaqin yillarda o'sha Samarqanddan topilgan suvdagi tangalarni o'qidik, o'rgandik. Isoqov nomlar, Mirsodiq Isoqov nomlar 2008-yilda Xoqon degan so'zni topgan edi, so'roq ostida berib ketgan. Keyin ko'pchilik e'tibor bermagan edi. Men yuzlab tangalarni solishtirib ko'rib, unda Turon hukmdori Xoqon degan unvoni, suvdiy tilda Turonin Hu Xoqon deb yozilgan, ya'ni bizning tildagi tarjimasi Turon hukmdori Xoqon bo'ladi. Aniq tiniq yozib qo'yibdi. Unda hukmdorning qiyofasi ham bor, uzun sochli, biroz ko'zlari sal bodomsimon ko'rinishda, yuzlari dumaloq, soqolsiz bir hukmdor turibdi. Tanganing orqa tomonida Samarqandning tamg'asi, belgisi bor, emblemasi, yonida suvdi yozuvda shu so'z bor. Lekin buni noto'g'ri o'qishganda ko'pchilik,
100 yildan beri bu tanga ma'lum edi. Noto'g'ri o'qiganligi uchun bu yerda to'ron so'zi borligi, bu yerda xoqon so'zi borligini fan bilmas edi. Hozirgi kunda mana deyarli bir 10-15 yildan beri biz ilm olamiga, hatto Yevropa, rus, butun shu tilda ijod qiladigan olimlarga ham tanitdik. Yapon olimlari ham buni ma'qullashdi. Hatto angliyalik so'zshunos olim Simis Williams, ya'ni Nicholas Simis Williams degan professor hatto menga o'sha nimada yozishgan paytda emailda to'g'ri o'qilibdi. Haqiqatan harflar shunday Turanin Xoqon, ya'ni deyap, lekin nega bu yerda Turon turklar bilan bog'lanyapti? Bu 6-asr tangasida turk nima qilib yuribdi, deyapti-da. Men aytdim, ustoz deb yozdim. Chosh tangasida, Chosh yonidagi Farg'ona tangasida Xoqon bor. Va u turk xoqonligini hammamiz tan olyapmiz. Lekin yonidagi Samarqanddagi Xoqon, Turon hukmdori Xoqon deb ana qilsa, uniga ikkilanishimiz kerak. Bu yerda mantiq qani? U ham Xoqon, u ham Xoqon va uning ham qiyofasi, ko'rinishi Choshning Farg'onaning tangasidan hech farqi yo'q. Bittagina eng bilmasda farq bor. Keyin Turon degan so'zni nega biz 9-10 asrda turklar bilan tenglashtirib boshladi, undan oldin ironiylar bilan aloqalandirish kerak, bog'lash kerak degan fikrga yopishib olishimiz kerak. Fan har doim shunday fanki, yangiliklar, birorta nimalar kashfiyotlar orqali fan rivojlanib boradi. Tangada 6-7 asr tangasida shu so'z bor ekan va unda Xoqon so'zining borligi uni turklardan ekanligini ko'rsatyapti-da. Turon degan so'zi bejiz emas, bekorga u tangada yozilmaganligini aniq ko'rsatib turibdi. Shundan keyin hozir olimlar ayta boshladi, Turon so'zi turklar bilan aloqali bo'lib 6 asrdan boshlab turkiylar bilan bog'lab tushuntirila boshladi. Undan oldingisini bilmaymiz, deyapti, yana qarang. Shunday ham biz ham cheklayapti, deb. Cheklashyapti. Balki milodning boshlarida yana turkiylar bilan to'ron so'zi birday bog'lanib qolsa, unda nima deyish mumkin? Yoki boy aytganingizdek 1300 yil eramizdan avval. Shuni yoki Ahad Xo'jayev degan nima yirik bir taniqli xitoyshunos olimimiz bor-da. Shu kishi tinimsiz yozib aytib yuribdi, ko'pchilik bu bilan tortishadi. Aslida u kishi ham yevropaliklarning ayrimlar aytgan fikrlarni jonlantirgan, rivojlantirganda ular nima deydi? Bundan bir 70 yillar oldin o'sha tur degan xalqni mana Avistoda tur deydi. Bu turlar, erlar, ironlar, turlar, turon, turklar degan so'zni ayta boshlagan edi. Keyin qop ketdi uni, chunki Yevropa fani, Sovet fani buni tanqid qilib tashladi va yoqmadi. O'sha aytilmay qolib ketgan fikrni qaytadan ko'rib chiqib Ahad Xo'jayev domla Xitoy ilmlariga yana ham qattiqroq kirishib, o'zi xitoyshunos olim juda ko'p manbalarni qarab, bundan 3500 yil oldin yoki 3000 yil oldin Xitoy ilmlarida mana bu toshbaqaning qopqog'iga yozilgan yoki suyaklarga yozilgan nimadan topdida Xitoyning shimoli g'arbida yashaydigan butun dashtlaru butun Kaspiygacha bo'lgan hududlarda yashaydigan xalqni nomi Di degan nom bilan uchrashi. U tur degan so'zni xitoyliklar yoki turk degan so'zni xitoyliklar o'zining tiliga moslashtirib Di deb iroglifda bergan. U Di degan so'zni ham ma'nosi jangchi bo'lyapti, turk degan so'zni ham ma'nosi jangchi, qo'rqmas bo'lyapti. Dining ham ikkovga bir-biriga o'xshab ketadigan iroglif ma'noda shu ma'noni bildiradigan irogliflar ishlatyapti. Demak, bu o'sha Avisto yoki ironliklar tur deb aytgan xalq aslida bu shu turkka asos bo'lgan va o'sha Avistodagi tur iron degan narsani xitoyliklar boshqa tomondan turib isbotlayapti, tasdiqlayapti deydi. Hattoki Richard Fry degan bir amerikalik so'zshunos 50-chi yillarda ko'p kitoblar yozgan, bizni hududni juda ham yaxshi o'rgangan, u kishi ham aytib ketgan, aslida turk degan so'zimiz tur degan so'zdan yasalgan bo'lishi kerak. Chunki tur borligini bilamiz, bundan 3000-4000 yil oldin O'rta Osiyoda yashaganligini bilamiz shunday xalq. Tur xalqi. Tur, lekin milodiy 6-asrda turk degan so'z o'rnini egallab ketyapti. Mana turkiy tillarda, mana Oltoy tillarida k bilan ko'plik yasash bor. Hozir z bilan yasalar, k bor bilamiz, ko'ramiz degan. Ya'ni turni ko'pi degani ma'nosi. Turlar degani. Turlar. Turlar, ya'niki mana keldik. Keldim dedi birlikda aytganimizda. Ko'pchilikda keldik deymiz. Ko'ya keldik deymiz. Ya'niki qadimgi turkchada o'sha k o'sha ko'plik yasovchi qo'shimchalardan bittasi bo'lgan, deyapti va o'sha turkka shuni forslar shuni o'zining tiliga o'girib to'ron degan, ya'ni fors tilida on, xo degan nimalar ko'pchilik qo'shimchaligi ekanligini bilamiz. Ha, ko'p turlar. Ha, o'zbakon deydi o'zbeklar degani, yoki arabon deydi, yoki arab xo deydi arablar demoqchi bo'lsa. Shuni
turlar demoqchi bo'lgan, turlardan Turon deb aytib, o'sha Turon degan nima o'lkaga aylanib ketdi. Xalq nomidan endi tur yashaydigan, ko'p turlar yashaydigan o'lka degan nomga aylandi, toponimga aylanib ketdi. Keyin mana Turkiston bo'lib turkka ham shunaqa bo'lib ketdi-yu keyinchalik. Shunga o'xshash tarixiy jarayonlarni o'zgarishlarni ko'ramiz-da. Demak, bizning qadimgi tariximizni bilmoqchi bo'lsak, kim bu yerda dastlab yashagan, ilk bor kimlar bu yerda ilk shahar, davlat yoki ilk qishloq manzillarni qurgan desak, buni haligacha to'laqonli yechilgan deb ayta olmaymiz. Lekin mana o'sha yozma manbalarga qarasak, arxeolog materiallarga, turli tillardagi ma'lumotlarni solishtirsak, toponim joy nomlariga qarasak, bu yerda turkiy xalqlar ancha qadimdan bor ekanligi, birinchilardan bo'lib mana shu yerda madaniyat, o'z madaniyatini yashatganligini taxmin qila olamiz. Ya'ni shu bilan birga ironiy xalqlar ham bu yerga begona bo'lmagan, deyarli ancha qadimdan beri bu yerda shu yerdagi ilk yirik shaharlarni qurgan, ko'plab shaharlarga, davlatlarga nom bergan bir xalq sifatida ayta olamiz. Ya'ni turk va Eron va Turon nimasi? Bu faqatgina nima deymiz? Janjallar, urushlar emas, bularning tarixida qadimdan o'sha madaniy aloqalar bordi, keldilar, o'zaro so'z olib so'z berishlar, qiz olib qiz berishlar, buyumlarni nomlashlarida so'zlarning o'tishi yoki shaharchilik, davlatchilikdagi bir-biriga o'zlashmalar bordi. Ya'ni bizda bir qanaqadir bir Afrika xalqining, qanaqadir bir Vietnamning yoki qayerdagi Boltiq bo'yi xalqining bu yerda ta'siri bo'lmasligi mumkin. Lekin 5000, 4000 yillik tariximizni shunday ko'taradigan bo'lsak, albatta ikkita xalqning izlarini ko'ramiz. Qaysidir oldinroq, qaysidir keyinroq, lekin bu nima bo'lganda ham juda qadimdan borligi lekin muhim. 90% katta ehtimolda bu yerda eng qadimgi ma'lumot turlar yashagan. Qiziq, ha, turlar yashagan va turlar haqiga qarang, mana borgan sari orqaga ketamiz. Beruniyga kelganimizda 1300 yil eramizdan avvalga qaytib oldik. Aslida eramizni, mana bu asha eramizni 7-asrda turkiylar bo'lgan derdi. Hozir bizda o'tgan Iberuniyni, Xorazmiyni gapiga ko'ra 700 yil va yana 1300 yil, 2000 yil orqaga ketdik. Demak, biz 2000 yil avvalroq ham bu yerda yashaganmiz. Faqat nomimiz turk bo'lmagan, shu turkiylar yoki tur degan xalq bo'lgan. Boshqa nomlar bilan bo'lishgan. Lekin endi tur degan aynan nomdagi 3500 yil avvalgi xalq to'g'risida gapirdingiz. Bu meni juda ham qiziqtirib yubordi. Domla, u qaysi millat tur va u haqida kim gapirgan? Qarang, turlarni boya aytib o'tdim qisqacharoq. Nima dedi? Ko'pchilik o'sha sharqiy ironiy turk xalqlar bo'lsa kerak dedi. Ya'ni ular ham birorta katta nimaga qo'lida dalil yo'q. Ya'ni turonliklarning so'zlari, turonliklarning tilida mana so'z bunaqa aytiladi degan bir yetarli birorta ularni jasadi, kiyimi, otini jabdoki qolmaganmi? Qurollar bor. Endi qurollar, kiyimlarga qarab aynan palon xalqniki, palon tilda so'zlashuvchi odamlarniki deya olmaymiz-da. Bu biroz qiyin. Endi buning uchun juda chuqur naqshlar ham biridan ikkinchisiga o'tishi mumkin. U tomonlari bor. Keyin boshqa tomondan esa qarang, boyagi DNK tekshirishlari o'tkazdi. Mana Farhod Maqsudov, tarix fanlari doktori bizi, arxeologimiz. O'sha butun dunyodan bir 50-tadan ortiq davlatni olimlari bilan yig'ilib, o'sha butun xalqlar, dunyodagi ilk xalqlarning DNKlari, ya'ni qanaqadir topilgan suyaklaridan ozgina parcha olib yuborib tekshirish orqali bir katta loyihada ishladida. Shunda o'sha Turoniy degan bir alohida bir tarmoqni insoniyatning, ya'ni har xil yevropoid irqi bor, negroid irqi bor, bangaloid deganda o'sha juda ham sharqqa ketgan, Afrikadan chiqib insoniyat tarqala boshlagan paytda sharqqa ketgan, shu jumladan Amudaryo Sirdaryo oralig'idan boshlab to uzoq sharqqacha borgan odamlarni suyaklarini tekshirganda bitta bir xillikni kuzatdi va buni Turoniy deb, Turanit deb nomlash kerak degan fikrni nima qildi va bu versiya berdi. Shunday yengil. Va bu maqola boyagi Science jurnali, dunyodagi eng mashhur jurnalda birinchilardan bo'lib o'zbek olimlaridan maqolasi shu yerda chiqdi. Domla, qarang, hozir 7000 yil avval turonoid degan bu yerda bir insonlar bo'lgan. Bular o'sha Xitoyga ham o'xshamaydi, Hindga ham o'xshamaydi, Afrika negerga ham o'xshamaydi, to'g'rimi? Yevropaga ham o'xshamaydi. Ну, Yevropaga ko'proq o'xshagan, ну, boshqa bir millat, ya'ni ko'zi sal qisiqroq, lekin o'sha yevropacha yuzga ega bo'lgan insonlar, oqroq rangli. Hozirgi o'sha nimalar, arxeolog tadqiqotlar shuni, antropolog tadqiqotlar shunday deyishyapti, ya'ni shu paytgacha bir fikr bor edi.
Mana bu bundan 4000 yil oldin o'sha Yevropadan bu yoqqa kunchiqar tomonga, O'rta Osiyoga katta bir migratsiyalar, ko'chishlar bo'lgan paytda shu ko'rinish keldi, shunday insonlar kela boshladi degan bir fikr ustuvorlik yetakchilik qilardi. Lekin hozirgi olib borilgan o'sha turli davlatlardan olib borilgan o'sha topilgan topilmalarga, inson suyaklariga qarab shu narsa aniqlandiki, umuman yevropaliklardan ham farqliroq, keyin qanaqadir o'sha Osiyoning ichki tomonlari bilan aralashganroq bir o'zi bir qoliplashgan, shakllangan bir insonlar tipi bor, aholi guruhi yashar edi. Yevropa, Tind Yevropa aholisi bularning ustiga keldi. Ancha 3000-4000 yillar o'tib keldi. Ya'ni bo'sh hududga kelmadi va bu yerda yashagan aholini hozir fanda Turon aholi guruhi deyishyapti. Turonoid bo'lib kelyapti. Turonoid yoki Turon. Biz turonliklarga xos tip deyapti. Turonliklarga xos ko'rinish, qiyofa deyishimiz mumkin. Endi buni 100% biz qanaqa bo'lganligi aniq kelajakdagi nimalar ko'rsatadi, izlanishlar, lekin o'zi 100% to'g'ri narsani o'zi yo'q. Shunday. Lekin faribir o'sha. Lekin bor. O'sha 2019 yilda Science jurnalida, demak, Bilim degan jurnalda O'zbekistonlik olimlardan birinchilardan bo'lib olimning maqolasi chiqishi hammualliflikda. Ikkinchidan katta loyihada qatnashib, ya'ni O'zbekistonning tanlangan olimlardan bittasi shu loyihada qatnashib, o'zining fikrini isbotlab, keyin ular hamma nimani solishtirgan, tasavvur qiling. Afrika insonini ham, Yevropani ham, Osiyoning ham, orollardagi har xil Hindistondagi ham, Irondagi ham aholini yillar o'tib, ming yillar o'tib o'zgarishi, ko'chishlarini hammasini tekshirib ko'rgan holda shunday nimaga keldiki, xulosaga keldik. Xulosaga, to'xtamga keldiki, alohida bir O'rta Osiyoda o'ziga xos bir tip bor. O'rta Osiyoda qadimdan yashagan o'sha turkiy, hozirgi bizni so'zlashayotgan tilga, bizani ko'rinishga ega bo'lgan turonoid irqi mavjud bo'lgan va shular eramizdan 7000 yil avval ham bo'lganligi haqida mana ashyoviy dalil topildi. Ya'ni inson badanini, genini tekshirishdi, uni ichida boshqalarga o'xshamagan o'ziga xos xususiyatga bo'lgan inson topildi. Va keyin o'sha sak yoki massag yoki o'sha kim arilar deb aytiladigan xalqlar, o'sha Hind, Yevropa irqi, o'sha Eron irqi keyinchalik aholi guruhi. Demak, qarang, bir tomondan 4000 yildan, ya'ni ulardan 3000 yil keyin kelishi boshlandi. Shunday. Balki bundan ham keyinroq kelgandir. Balki 2000 yil keyindir. Qarang, boshqa tomondan qarang. Hozir endi bularni tilini 100% aniqlay olmaymiz. Keyin kuni kelib biror ma'lumotlar chiqib qolar. Taxminlar borda, boyagida joy nomlari, toponimlar deganday so'zlar ayrim yoki yozma manbalarda kichkina-kichkina qisqa-qisqa ma'lumotlar, ishoralar borligiga qarab bir narsa deb aytilib kelinardi. O'shani, ya'ni shu paytgacha yetakchilik qilib kelgan Yevropadan ko'chgan aholi bu yerning nimalariga katta qismi shular egalladi, shular bo'lib ketdi degan emasligini, undan ham bu yerda rivojlangan xalq yashagani va o'ziga xos madaniyat yaratganligini ayta olyapti va buni olimlar Turon aholi guruhi deb nomlash eng mantiqli bo'lishini aytib chiqishyapti. Buni ya'ni yevropaliklar aytadi. Yevropaliklar, amerikaliklar, yaponlar, xitoylar bunda bir nechta biz o'zimiz yozib olganimiz yo'q. Yo'q. Ular o'ziga isbotlab ko'rsatib berdi. Nom berishga mana shunaqa deb nomladi. Demak, hozirgacha mavjud bo'lib kelayotgan, ustuvorlik qilib kelayotgan ko'z qarashlarini, fikrlarini biroz qaytadan ko'rib chiqish kerak bo'ladi. Ya'ni bularni, demak, bu yerdagi turkiylarning o'rni, bular izlari yaqinda yoki bir 2000-2000 yillik emas, ancha uzoq ekanligini mana shu ma'lumotlar, demak, shunga ishora qilyapti. Balkim kelajakda, kelgusida bu yana ham chuqurroq tadqiqotlar, izlanishlar olib borish orqali o'zining isbotini topadi degan o'ydamiz, fikrdamiz. Domla, yana bitta qiziq savol sizga bermoqchiman. Mani juda qiziqtiradi shu turkiylar deydi, shu Oltoydan, Sibirdan kelib qolgan xalq deb ko'proq ta'rif berardi. Ayniqsa bu narsa kommunistlar tomonidan keng propaganda qilingan. Endi o'ylab qarasangiz, qadimda o'zi o'sha Rossiyani Sibir taraflarida, hozirgi qadimda Sibir yoki Oltoy taraflarida doim sovuq bo'lgan, doim yomg'ir yog'gan bir tayinli bir sivilizatsiya bo'lmagan. Aholi yo ko'chmanchi yashagan, yo o'sha Oltoy uylari borku, yog'ochdan quriladigan uylarda kam sonli aholi bo'lgan va ular bir kuchli bir madaniyat yaratganini ko'rmaymiz. Hozirgi kunda masalan bir qazisangiz, qadimgi madaniyati yo'q. Men aytgan bo'la taxminan, endi nima deydi, mantiqan o'ylaganingizda haqiqiy qadimiy turkiylar bizda paydo bo'lib, shimoldagi betda suv, yomg'ir yog'magan paytda har doim xalqlar ko'chgan, bilasiz. Yomg'ir yog'mashiga bog'liq bo'lgan. Quroqchilik kelsa, ketma-ket 5-10 yil
aka ukalar ham bir-biri bilan urushib ketib, qabilalar bu kuchliroqni kuchsizroqni haydab yuborgan, yerini olib qo'yib, molini olib qo'yib va ular nima qilgan? Ko'chishga majbur bo'lgan. Ular yo sharqga, ya'ni Eron tarafga ketish kerak, yoki shimolga ketish kerak. Ko'p holatlarda shimolga ketilgan, chunki janubda Eron ham jangchi xalq, o'tam cho'l, o'tda ham yomg'ir yog'maydi, problemasi bor. Hindistonga bora olmaysiz, o'tda o'zi milliard aholi bor. Ya'ni doim bizan aholi shimolga qarab ko'chgan degan ehtimol bor. Chunki mana hozir ham Chukchalarga yoki o'sha Sibirga kirsangiz, bola tug'ilmaydi. Ayollari bir-biri bilan qarindosh urug' qabilalar bir-biriga chatishib, bola tug'ilmaydigan bo'lib ketgan. Ko'chadan begona kelib qolsa, darrov kuyov qilib olishadi. Begona qiz kelib qolsa, darrov kelin qilib olishadi avlodini ko'paytirish uchun. Ya'ni mantiqan va biologik o'ylaydigan bo'lsangiz, demak, bizani turkiylarni bobolarimiz Sibirdan bizaga kelib qolmagan, bizadan u yoqqa ko'chib ketishgan. Suv yo'ligidan shimolda, mayli endi sovuq bo'lsa ham, boriga baraka qilib shu yerda yashaymiz deb borib, o'sha yerda ovchilik qilib, kiyiklarni ham xonakilashtirib, qo'yga o'xshab kiyiklar boqishgan-ku Sibirda. 6 oyda haligacha bug'ularni boqadi. Xuddi qo'y o'rniga, chunki o'tda qo'y yashamaydi. Qo'y u minus 40 da o'ladi, bo'ldi, ket. Mol ham yashamaydi. Ya'ni bizani bobolarimiz o'sha yerga borib, chunki tilida o'xshashlik bor-ku bizning tiliga. To'g'rim, faqat o'sha uzoq joyda bizdan yashagani uchun so'z boyligi kam. Ya'ni kichkina bir qoloq madaniyatdan buyuk madaniyat tarqagan deyish xato emasmi? Aksincha, buyuk madaniyatni qaysidir bir kichkina aholisi boshqa joyga borib, yangi shuniga o'xshash bo'lgan madaniyat paydo qilgan deyish to'g'ri emasmi? Logistik demoqchiman. Mantiqan to'g'ri aytyapsiz. Endi aslida fan ham umuman insoniyatning har doim o'sha janub tomonlardan issiq o'lkalardan sovuq o'lkalarga ko'chib bora boshlaganligini bu qayta-qayta yuz berganligini aytadi. To'g'ri. Endi qarang, bu yerdan ketganligi aniqligini biz mantiqan ayta olamiz, lekin uni ko'rsatadigan yozma manba bo'lmasa shu ikkilanib qolamizda. Aslida mantiqan to'g'ri. Endi u yerdan ko'chgan mana tinimsiz bu yoqqa Oltoy tog'laridan, o'sha Mo'g'uliston, Janubiy Sibirdan kunbotar o'lkalarga, aynan Markaziy Osiyoga, Yevropaga ko'chishlar kuzatamiz. Bu borsa, nari borsa 2000-2500 yillik voqelik. Ya'ni skiflar paytida ko'chdi deyiladi, keyin hunlar ko'chdi, turklarning ota-bobolari, keyin turk xonligi va ya'ni nari borsa bir 2500 yillik tarixni kuzata olamizda. Uni yozma manbalarga qog'ozga tushirilganligi uchun, lekin undan oldingi voqeliklarni ayta olmaganligimiz uchun baralla, ya'ni bunday deb ayta olmaymiz. Lekin mantiqan to'g'ri. Haqiqatan faqat shunda ham aytish nima qilish kerak? Imolar bor, imo ishoralari bor ozgina. Mana dedi, o'sha arablar kelgan paytda yoki o'sha himyarilarning yoki o'sha buni Samuramat degan podshosini aytadi, mana bu Bobul podshohlarining shular kunchiqar o'lkalarga hujum qilib, Amudaryodan o'tib shu yerni egallagan paytda turklar nariyoqqa ketib qoldi dedi. Qochgan. Kunchiqar tomonga ketib qoldi yoki Mahmud Qoshqariyda aytadi, nima Aleksandr Iskandar Zulqarnayn kelgan paytda turklar uni nima Sirdaryo bo'ylarida yoki nimada Yettisuvda ularga qarshilik ko'rsatdi, Qoshqar atroflarida. Keyin ular bilan to'qnashib o'rgandan keyin yana ham shimolga ko'chib ketib qoldi bular degan gaplar borda. Endi afsonaviy bo'lgan bilan aynan shu rivoyatlar siz aytayotgan boyagi mantiqiy fikrlarni to'g'rilaydi, tasdiqlaydi. Endi hattoki qarang, ba'zi turkiy xalqlar, ayniqsa mana Ozarbayjon qardoshlarimiz shunday bir fikrni bundan oldin boshqalar ham aytgan aslida, ular ko'proq hozir shuni rivojlantirishyapti. Turkiylar deydi, har doim nega biz deydi o'sha Oltoydan, uzoq sharqdan kelgan Sibirdan deyaveramiz, aslida bu yoqdan ketmaganmi degan bir ikkita maqola kitoblar ham chiqardi. Hattoki o'sha nima tomonlardan, o'sha Dijla va Firat daryolari bo'yida Kavkaz tomonlaridan deb qaragan nimalar fikrlarni aytyapti. Bu isbotlanishi kerak masala. Boshqa tomondan esa turkiylar yashagan hududni qanaqadir kichikroq bir hudud bilan chegaralab qo'yish nima bo'lmaydi, unchalik o'zini oqlamaydi. Chunki turkiylar qadimdan o'sha otni o'ziga bo'ysundirgandan keyin juda sovuq o'lkalarda yashashgan, yurtda yorib yuborgan, o'rtoqlar qurib boshlab kigizli uylarda yashab boshlagandan keyin unda juda kuchayib, bularning hududi 10 ming chaqirimga cho'zilib ketdi desa, 10 ming kilometr tasavvur, yoki 5 ming masalan Oral daryosidan, Volga daryosidan to nimagacha, Xitoyning shimoligacha yoki Koreyagacha bo'lgan hududlarni o'lchab ko'ring, shunaqa katta bir nimaga ega bo'lamiz. Ulkan kengliklarda yashaganligini ko'rsatadigan bir uchi yoki mana janubiy g'arbiy Sibir, mana bu Tumen degan joy, Novosibirsk tomonlardan Yoqutistongacha, bir tomoni Amudaryogacha bo'lgan hududda
deyarli bir-biriga yaqin tilda so'zlashuvchi yoki bitta tildan turli tarmoqlarga o'tib ketgan xalqlar yashaganligini va ular turon aholi guruhi deyilgan bo'lishi mumkinligini hozir fan bunday qabul qiladi. Aslida qarangda, yaxshilab chuqur kirsangiz, sababi insoniyat, ya'ni ayniqsa turkiylarning tarixini ko'rsangiz, u faqatgina bitta Oltoyda yo bittagina Sirdaryoni bo'yida emas, uni qaysi joyini kavlasangiz, uni Yevrosiyo kengliklarini o'sha joyda shu yerda ekan bularni beshigi, bularni makoni deya olasizda. Hatto shunday olimlar chiqdi, yaponlar, koreyslar yo boshqa yevropalik olimlar ham turkiylar tarqalgan hudud yoki Oltoy xalqlari bu Koreya yarim orol tomon iliqroq havo joyi bo'lgan, shu yerdan ko'p narsalar chiqyapti, shu ko'rsatyapti bularni desa, uni ham to'g'rilaydigan ma'lumot bo'lyapti. Yoki Xitoy olimlar yo Yevropalik ordosni bo'ya, ya'ni shimoliy Xitoyda mana ichki Mongoliya deydi, Xitoydagi avtonom viloyat yoki Amur daryolari, Xabarovskli, qarang, Xuanxi daryosining bo'ylarida yashagan, buni isbotlaymiz deb mana Shanxay tepasi. Ha, shunday, ha, Pekinning tepasi, uncha uzoq emas, bilasiz. Ordos degan joy bor. Ordos o'sha Xuanxi daryosining yuqori havzasi. U yerdagi iqlim, u yerda yetishadigan o'simliklarning nomlanishiga qarab, ana turkiylarning joyini topdik, mana bu deyapti. Hatto Anna Debo degan bir professor rossiyalik juda ko'p kitoblar yozgan, Altay dictionary degan bir nimasi bor, Altay tillarining lug'ati degan. Rus rossiyalik 3-4 ta olimlar birgalashib yozgan juda mashhur asar, ilmiy asar. Shunda 2.5 mingta so'zlar keltirgan va aytadi, bu qarang, turkiylarning Oltoy xalqlarining yashash nimasi mana ko'proq buni. Ayniqsa Oltoyliklar Oltoy atrofi yo shunga yaqin joylar bo'lsa, Ordosda turkiylar asosan alohida bir shu tarmoq bo'lib shakllandi deb fikrini isbotlash uchun o'rik degan so'z. O'rik degan so'z masalan fors tilidan olganimiz yo'q, xitoy tilidan olganimiz, toza o'zbekcha. Toza turkiy o'zbekcha so'z. Hozir ham shunday o'rik deb ishlatamiz. O'sha yerda o'sadi, boshqa joyda emas, ya'ni sovuq o'lkalarda emas deyapti-da. Shu yoki uzumni, uzum ham o'sha aynan o'sha joyda, nima, una teparoqqa, Sibirga borsak, Oltoyga borsak, u o'simliklar yo'q deyapti. Mana buni ham to'g'ri deysiz, lekin haqiqatan to'g'ri deb qachon bu bo'lgan desangiz, miloddan oldingi 2000 yillik deydi. Xo'p deysizda, Voral Volga bo'yiga kelsangiz, u yerda izlab ko'rsangiz ham grek manbalaridagi bergan ma'lumotlar turkiylarning vatani o'sha yerda deb ko'rsatyapti. Boyagini aytib o'tganmiz. Endi bu masalan Gerodot aytyapti, lekin Gerodot yozgandan ancha oldin u yerda aholi borda. Aholi bor. Qadimgi narsani gapirgan. Qadimgi narsani gapiryapti va u yerda dedi, skif saklarga o'xshamaydigan bir xalq bor dedi. Bular yevropaliklardan farqli ko'rinishga ega dedi. Biroz ko'zlari qisiqroq dedi, kam soqolliroq dedi, o'rta bo'yli dedi. Bular o'sha Ural bo'yini aytyapti-da, past ham tog'lar nimasida yashaydi dedi, etaklarida. Va bu yerda o'sadigan bir o'simlik, bo'tasimon o'simlik bor. Undan bular nima tayyorlaydi? Shinni tayyorlaydi va qishga olib qo'yadi deydi. Uni achchiqroq bo'ladi, achchiq deb aytiladi. Nordan bu narsa dedi. Ularning tilida buning nomi achchiq deb yozadi. Hozir ham tatar qorni boshqa qardoshlarimiz ashchi, ashchiq deb shuni achchiq deb aytadi-da, achchi deb. Nima ovqat bu? Ya'ni yo bu anaqa shin, ya'ni bo'tadan bir shirinlik tayyorlayapti, taom tayyorlayapti-da, uni saqlab qo'yyapti. Bo'ta deganingizmi? Bo'tasimon o'simliklar bo'ladi-yu, bo'tasimon o'simliklar, ja baland emas, daraxt emas. Shularni aytyapti. Hozir ham endi tatarlar piva emas. Yo'q, yo'q, yo'q. Bu narsani aytyapti, achchiq bo'ladi buni ta'mi deyapti. Nordon o'simlikdan tayyorlanadi deyapti-da. Va uni achchi deb aytishining sababini qarangda, ya'ni turkiy tilda, ya'ni o'zbekcha, turkichaga, turkichaga qarang. Yaqin buni yana ham bir tekshirib ko'rish kerak. Demak, qarang, o'sha uzoq sharqdan to Qora dengizgacha bo'lgan hududlarda turkiy xalqlar va uning ota bobolari yoki o'sha qadimdagi turon aholi guruhi deydigan bo'lsak, ularni bundan 2000 yil oldin, 3000 yil oldin o'sha shu yerlarga tarqalib ketdi, undan oldin yo'q edi deya olmaymiz. Chunki bularni aholini ko'chishiga bir to'siq bo'ladigan ulkan baland tog'lar yo'qda. Dengiz yo'q. Dengiz yo'q. Ochiq joy. Daryodan o'tsa bo'ldi. Shuni, ya'ni 1000 yil oldin nima, 1000 yil keyin nima, ya'ni o'taveradi. Uni otlariga ega, aravalariga ega xalq yaylov izlab nima qilib ko'chaveradi va ularning madaniyati, tili bir xil bo'lishiga ajablanmasa ham bo'ladi. Demak, turkiylarning makoni ilk beshiga desak, buni O'rta Osiyo va uning tegralaridan, atroflaridan bemalol xohlagan joyingizdan shu joy deb ayta olishga ma'lumot beradigan, turtki beradigan nimalar bor, materiallar. Qo'pol qilib aytganda, eng ko'p o'sha qadimiy turkiy nomlari keltirilgan rivoyatlarda tasvirlangan shaharlar ham bizani mamlakatimizni hududida ichida qolib ketyapti. Aynan, mana Amudaryo, Sirdaryoda ko'proq shaharsozlik,
Qiziq tomoni mana bunday qarab chiqdimda, xo'p, Beruniy yoki arab fors geograflari yoki boshqalar, armanlar yoki vizantiyaliklar bu yer haqida nima degan? Bunda 1000 yil, 1.5 yil oldin nima degan deb qarasangiz, arxeologlar turib olib, hozir mana Orol bo'yidan, Amudaryo quyi tomonidan ahvol nimalar topilyapti, bular madaniyati vengir, finugorlarga yaqin deyapti. Anav mana Ashxobod atrofida Amudaryo bo'ylaridan topishyapti deb hind yoki somiy xalqlarningga oid yaqin kelyapti deydi-da, lekin yozma manbalar shu yerda somiylar, shu yerda hindlar, shu yerda finugorlar demayapti-da. Yozma manbalar hammasini turk deyapti. Keyin yo, endi bu boyagi anaxronizm, bular tarixiy vaqt o'tgandan keyin ko'proq tarqalgan xalqning nomi boshqalar uchun ham qo'yilib, shu bilan aloqalandirilib yuboriladi deb. Unda nega ironiylar keng tarqalgani, nega o'shalarni ilk xalq ironiy edi deb yozmayapti bizdan? Allomalar nega oldin 1000 yil oldin shunaqa yozmayapti? Nega shu arab kelsa ham turk edi deyapti? Beruniy shu yerning farzandi bo'lib turib, u yer ham shu yerning ilk hukmdorlari turklar edi aholisi degan gapga ishora beryapti. Buni biz bu yerdan turib, bugungi kundan turib qanchalik asosimiz bor, bizni haqqimiz borda? Umuman, ya'ni turkiy degan turklikka, turkiylarga xos bo'lmagan tomonlarni hammasini topishga intilinadi. Kitoblar yoziladi-yu, lekin turkiylarga kelgan paytda faqat o'shani Oltoydan, Mo'g'ulistondan qidiraverish, shu shimoldagi o'rmonlarda, suvda yashaydigan bir 5-10 mingta aholisi bor insonlardan biz kelib chiqqan bo'lib, ma'no izlavirishiga qay darajada qo'shilish kerak? Endi men tasavvur qilaman, domla qarang, Sibirda yoki Oltoyda hozir qancha aholi yashaydi? Shu bizlarning qadimiy turkiy, hisoblasangiz bir 50 ming ham chiqmaydi, 100 ming deng. Yo, mayli, million chiqqan taqdirda ham endi baribir. Endi mana yoqda 100 millionli O'rta Osiyo xalqi turibdi-da, turkiylar, o'sha qozoq, qirg'iz, turkman, o'zbek, ozarbayjonlar qo'shadigan bo'lsa, hozir Turkiya bilan 200-300 million bo'lib ketyapti. Ya'ni 300 million madaniyat yaratgan millat 10 mingtalik kichkina Oltoydan, hozirgi Qizil degan shaharlarga atrofidan Xokosdan chiqib kelgan bo'lishi juda bir qiziq. Naborot, aksincha o'sha Xokoslar ham, Chuvashlar ham, Bulg'orlar ham, Qozon, Boshqirt tatarlar ham, umuman Yoqutlar, hamma shimoldagi turkiylar ham mana shu yerda yomg'ir yog'magan edi, yoki Himmerlar bostirib kelgandi, yoki o'sha Rustam Eroniylar, Forsiylar bostirib kelgandi. Qachondir yutqizganda qo'rqib, balkim yutqizib, erkaklari o'lib ketgandan keyin ayollar, cholla bilan bolalarini yig'ishtirib, ko'chqo'ronni bir amallab qochib, o'shaqa yetib olgandir. To'g'rimi? Bu Rimda ham shu narsa bor-ku. Rim yutqizib boradi, keyin ana bo'rini, Rimni belgisini ham ko'rsangiz, ona bo'ri ramzi bor, ona itmi, ona bo'rimi? Shu ona bo'ridan emib yotgan chaqaloqni ramzimi, Rimni ko'rsangiz, belgisi, suvenirlari ham, tangalarida ham bor. Adashmasam greklar ham o'zini qanaqangidir bog'laydi. Anadolu tarafidan kelib qolgan bitta odam bo'riga, bo'rini yonida yashab, bo'ri bo'lib ketgan, shundan greklar tarqagan deb aytadi. Ya'ni aslida biz turkiylar bo'ridan tarqaganmiz degan bir afsonalashgan nimalar bor. Ya'ni bu nimadan bog'liq? O'sha turkiylarning aynan ilk dunyo bo'ylab keng yoyila boshlaganligi, epchilligi, jasorat, harbiy ishlarda mahorat tufayli o'zini bo'riga o'xshatish, ya'ni bir ramziy ma'noda. Bo'ri sher bundan jangchiroq, yo'lbars ham jangchiroq bo'ridan. Lekin turkiylar guruh bo'lib jang qilishda mahoratligi va ahilligi, doim jipslashib harakat qilganligi uchun bo'riga o'xshatilganmi deyman, chunki otda jang qilganingizda ham jipslashib jang qilmasangiz, umuman jangda bitta o'zingiz yuta olmaysiz. Boshqa tomondan qarang, ikkinchi nimasi geografik iqlim omili ham borda, iqlim faktori. Qarang, mana ruslar har doim o'zini, endi bu ham ramziy nima, ayiqdan nima qiladi, chunki ularda o'rmonlari, ayiq yashaydi bilamiz. Lekin bu kengliklar, tasavvur, yaylovlar, dashtlar, butun hamma yo bo'ri. Bo'ri deysiz, yoki masalan arslon yoki nimalar ko'proq bizning hududlarda emas, ular Hindiston tomonlarda, chunki o'rmonlarda ko'proq nima? Yo, qadimda bo'lganku baribir. Bo'lgan bo'lsa ham uni bo'rilar yeb tashlagan deb hisoblaymanda. Chunki ko'pda bu arslon deyarli, demak bu yerda kam mana to'qaylarda bo'lgan yo'lbars. Masalan, yo'lbars, jayron, anu yo'lbars sal kichkinaroqlar, bo'ridan kattalari ham bo'lgan, lekin va turk nimasini bir kitobini o'qib qoldim, ko'k bo'ri degan. Turklar ko'k bo'ri deydi. Siz domla aniq aytdingiz, bo'z bo'ri dedingiz. Bu bizani O'zbekiston. Turkiyada ko'k bo'ri aynan mana shu moviy rangli bo'ri tug'ilar ekan. Nechidir 1000 yilda bitdi va u sherdek bo'lar ekan razmeri. Juda bir yirik alp bo'ri, o'lchami katta va hamma bo'rilar qo'rqib uni lider deb saylar ekan. U borganda ham shu hujumlarni ham uyushtirar ekan. Keyin bir bo'rilarni o'rgangan odamni men kitobini o'qib chiqdim.
bo'rilar stada bo'lib yashaydi, ya'ni doim guruh bo'lib yashaydi. Bo'rilikda saylanadi rostdan. Ya'ni bittasini eng kuchligi, narigi kuchligini yengadi. Yo'lboshchi aylanadi. O'ta aqlli, mana itku aqlli, bo'ri ham juda aqlli hayvon va jangda urushchi ham rejali edi, ovvi ham rejali edi. Sherda bunaqa narsa yo'q. Sherda erkaklar yotadi faqat. Kerak bo'lib qolsa boradi jangga, ya'ni ayollar borib ovlab keladi, erkak yeb yotadi. Bizga qo'shni turkiylarga qo'shni bo'lgan ana ular xitoyliklarda maymun ularning o'sha totemi, ularning o'sha simvol ramziga aylangan. Nimaga deb o'ylaysiz? Bu ham endi birinchidan ularning tabiati, boya geografik omil ta'siri bor. Tropik iqlim. O'tdan shimolga. Maymunlar yashaydi, keyin ulardagi epchillik, daraxtdan daraxtga sakrab o'tish. O'zi ham mayda odam, harakatchan. O'zlariga nima qilib olingan bo'lishi yoki boshqalar tomonidan ularga shu laqab berilgan bo'lishi mumkin. Nima bo'lganda ham bu ramzlar osmondan tushmagan. Qanaqadir bir tagida haqiqat ma'no bor. Ya'ni ramziy bo'lsa ham ma'no bor-da. A mana bizani xalqlar, turkiylar yana bir zo'r Turkiyada o'qigan bir kitobda aytganki, 3ta turk birlashsa davlat quradi degan. 3ta turk birlashsa davlat qurinadi. Demak, bizi shu bo'rlarga o'xshab, doim jipslashib, qatta bir-birimizni to'fosak, tilimiz yoki ko'rinishimiz boshqacha bo'lganki, doim to'fog'anmiz. Xitoylarga, ya'ni Osiyo millatlariga, yo Hindlarga, yo Afrikaga, yo Yevropalikka o'xshamagan bo'lganmiz. Va bizani, demak, shu bo'ylarimiz baland, yelkalari keng va o'ta jangovor, shu yuzlari ham hamma yog'i bilsiz mana xunlarga ham va saljuqiylarga ham chizishgan rasmlar. Mana shu saljuqiylar to'g'risidagi Turkiyalar to'g'risidagi rasmlarni kuzatdim. Yevropaliklar chizgan rasm ham bir xil, greklar chizgan ham, hind chizgan ham, hatto Misrda ham mamluklar to'g'risida chizilgan rasmlarni qarasangiz, yuzlari chandak bo'lib yotibdi. Ko'zlari kesilib ketgan, ya'ni basharasi xunuq insonlar. Yiri, bo'yi baland va otda doim va yuzlari o'sha qilich, kamalak, o'qli sanchilib, xunuk bo'lib ketgan insonlarni tasvirlayapti. Va hammasida cho'q xalpoq. Bilasiz, bizdan turkiylarni qalpog'i keyin chetida o'sha tuki terisi bor, lekin bu yog'i cho'q xalpoq kiyish. Burk. Buni ham nega kiygan? Chunki cho'lda yursangiz ham bu juda qulay, qum bo'ron kelsa ham qum o'zi pastga tushib ketaveradi. Yomg'ir yog'sa ham oqib tushib ketaveradi, sizga xalaqit bermaydi. Ya'ni yashash mantiqidan kelib chiqib juda qulay. To'g'rimi? Ya'ni mana shu tomonlarini olsak, bizga demak o'sha bo'ri millatimiz aslida haqiqatda xarakteri, jangovorligi, aqliy malakalari, aqliy qobiliyatlari va uyushtirish va o'sha keng hajmda qadimni mana oladigan bo'lsangiz, arablardan xalifalikdan keyingi davrda mana 1200 yil ichida faqat islom bayrog'ini turkiylar boshchilik qildi. Hatto o'sha Misrda ham mamluklar 100 yillab boshqarishdi, keyin Usmoniylar. 500 yil deb hisoblashadi buni mamluklar. Mamluklar 500 yil, undan keyin yana 400 yil Usmoniylar. 1100 yil turkiylar boshqardi. Endi Rimni ham qaraydigan bo'lsak, Rimda otliq askarlar doim o'sha Qora dengizga kelib, yollab olib ketilgan ekan. 10 yilga yollasa, bolasiga, otasiga pul berar ekan. Katta pul 10 yilga olib ketadi bolasini oti bilan birga. Rimda otliq askar bo'lib jang qiladi va qaytib keladi. Bilasiz, Britaniyani Breton degan bir kino bor, britaniyalik gladiatorlar haqida. Shular o'sha 7ta 14 ta skif askari borib, Britaniyada jang qilib, yuzlab, minglab askarlarni yutishda ishtirok etib, keyin o'shandan 3tasimi 4tasi qaytadi. Yaniqa yorlig'ini oladi, bo'ldi, ozodsan degan imperatordan. Va o'shalarni O'zbekistonga, ya'ni bizning mamlakatga qaytib kelish voqealari bor. Va Italiyada va o'zim ham muzeyga kirganimda ko'rdim, sak, massaget yoki o'sha turkiylarni, skiflarni otliq millatlar deb yozgan. Otliq millatlarni bo'ri deb yozgan. Shu bo'rilardan yolladik deb yozilgan ma'lumotlarni o'zim shaxsan eshitib, ingliz tili tarjimalarini juda bir lol qoldim, hayron qoldim. Demak, Rimda ham rimliklar qadimda bo'yi past bo'lgan ekan domla. 1.6, 1.5, 1.5, 1.6, 1.60 santimetrlik qadimgi rimlar. A ular qanaqa bo'yi baland bo'lib qoldi? Shimoldan kelgan gotlar, vandallar, nemis qabilalari va xunlar bilan chatishish va asosan turkiy yollanma askarlar. O'sha Avstriyadagi harbiy muzeyda 1000-yilda, 1100-yilda hattoki Karl ana buyuk Rim imperiyasi, ya'ni nemislarni Rim imperiyasida ham yollanma otliq askarlar bor ekan, tez yuguradigan, yengil askarlar nomini qozoqlar deb nomlagan o'sha paytda ham. Juda qadimda. Xazarlar bular asosan. Xazarlar shu g'ussar deb nomlagan otliq askarlar ham Xazar turklari. Ular ham o'sha paytda doim bizadan otliq askar yollashgan. Sababi yevropaliklarni otini ko'rsangiz, oyog'i yirik, og'ir ot. Tez ham yugurmaydi.
o'sha ritsarlarga mo'ljallangan yuk tashishga ko'proq. Yuk tashishga yoki jangda ham ritsar, ya'ni ular og'ir temir kiyimli odamni ko'taradi. Lekin masalan bizani otlarga o'xshab tez yugurib, orqasidan epchil kamalaklarni otib otib keta olmaysiz u otni. U ot pashti piyodadan sal tezroq yuradi. Ya'ni ular doim bizadan turkiylarni olib kirgan va Yevropaga turkiylar doim endi borgan odam qaytib kelish ehtimoli juda qiyin deb o'ylayman. 10,000 kilometrda hech kim qaytib kelmasa kerak. Turkmaniston tarafda yaqinda ko'rib qoldim. World History kanalida Turkmanistonning Kaspiyga yaqin joyida cho'l o'rtasida bir shahar topilgan va o'sha shahar qurilish stili xuddi Buxoro ark stili, ya'ni qadimgi turkiylarni shahar qurish stilida qurilgan. Eron stilida emas. Eronlar bilasiz, ular g'ishtdan, pishiq g'ishtdan quradi va o'zining stili bor. Koshin ishlatadi, kafel ishlatishadi. Bu yerda kafel yo'q va stilda o'sha bizani 6 oydagi madaniy usullarimiz ham bor. Yog'och ko'p ishlatilgan va o'sha qurilish tizimlari, ichidagi kanalizatsiyalar Eronda yo'q. Kanalizatsiya tizimlari, keyin men adashmasam, Chimkentda ham men tarixda o'qiganimda bizga shu domlamiz bo'lardilar, rahmatli o'tib ketdilar menimcha. O'sha domla aytgan edilar. Ahad akamidi, ismlari esimdan chiqib qoldi, Qayyum akamidi. Chimkentda yaqinida bir qadimiy qo'rg'on topilgan, ana yer ostida saqlanadigan va o'sha qo'rg'onlarda go'shtni qo'yib qo'ysiz, xolodilnik vazifasini o'tarkan. Bir joydan sovuq havo kirar ekan, ikkinchi joydan chiqib ketar ekan. Va o'sha yerga go'shtlarni saqlab qo'yishar ekan. Chunki biz bilasiz, biz ko'chmanchi millatimiz. Qo'ylar masalan sovuq bo'lsa yoki birdaniga o'lib qolishi mumkin, xavf tug'ilganda soyib-soyib ular bizga kerak bo'ladi yoki hosil bo'lmay qolsa, yomg'ir yog'masa soyishar ekan-da, qo'rg'onlarda saqlab qo'yishar ekan. Va qadimiy tur xuddi shunaqa qurgan, ya'ni hozirgi 6 oyda bor. Xuddi shunaqa qo'rg'on Uyg'uriston hududida bor, Mo'g'ulistonda bor. Bu yo tarafda Qrimda ham topildi. Qo'rg'onlar xuddi shunaqa yer ostiga qurilgan qurilma. Ikkita teshigi bordi, bir teshikdan muzli havo kiradi. Xuddi hozirgi bizani marazilka kameraga o'xshaydi. Bir yoqdan muzli havo kiradi, bir yoqdan muzli havo chiqib ketadi. Va o'sha yerda mo'tadil muzli havo bo'lib turadi va go'shtlaringiz sasib qolmaydi. Qoyil, mana bu demak o'sha turkiylarning bir qismi qadimdan ko'chmanchi, bir qismi o'tiroq yashagan, ya'ni bir xalq bir nechta nimalarda xo'jalik nimasiga ega bo'lgan. Demak, ko'chmanchilari ko'proq yirik shahar davlatlar qurgan yoki sulolalar, o'tiroqlar ko'proq shaharlar, nima? Hammasiga xos izlarni hozir ham yoki o'sha jonli yashab kelayotganini ko'ramiz. Ya'ni faqat ko'chmanchi bo'lmagan demoqchiman, to'g'rimi? Chunki o'sha qo'rg'onda topilganida kanalizatsiyasi ham bor edi. Va Rim usulida, mana kanalizatsiya bilasiz, Rim usuli bor kanalizatsiya qurishi. Men qurilish sohasida ham tugatganman-da, arxitekturani. Xitoy arxitekturasida yomg'ir ko'p yog'ishiga mo'ljallab kanalizatsiya qilingan. Shu yomg'irlar tomlardan oqib-oqib suvlar tushib ketishi mo'ljallangan, rejalangan. A bizani usulda yomg'ir yog'olmaganligi uchun boshqacha kanalizatsiya, ya'ni suvni tejashga moyil. Shaharlar ham suv yertigiga shu kanalizatsiya suvni ushlab qolib, yomg'ir suvlari kanalizatsiya demaylik, oqava suvlarni yertigiga olib tushib, filtrlab, tozalab yertigida saqlash. Mana Istanbulda ham bor, Sarnich deydi. Sarnich buni Sardobaga yaqin kelar ekan-da. Mana shunaqa Sardoba, ha. Ya'ni yer ostida oqova suvlarni saqlab qolib, keyin ichish, ili chorva mollariga ichirish. Ya'ni mana shu usul Eron usuli ham emas, Hind usuli ham emas, Xitoy usuli ham emas, Rim usuli ham emas. Demak, bu qo'rg'onlar va o'sha bizani qadimiy shaharlarimizdagi bizni bobolarni, Turon xalqini topgan usul bo'ladi, to'g'rimi? Ya'ni hozir biz tarix yozmaganligimiz uchun, oxirgi 100 yil ichida, 150 yil ichida biz mag'lub bo'lganligimiz uchun tariximizni qayta yozyapmiz. Yozmayapmiz. Yozilgan qadimgi tariximizni topamiz desek to'g'ri bo'ladimi, do'stlar? Shunday. Bizani tariximiz Beruniy, Xorazmiy paytida yozilgan edi. Hattoki arablar ham bizani buyukligimizni tan olgan edi. Va mana Beruniy bobomiz shu asarlarni yozishiga hech qanaqa to'sqinlik qilishmagan. Eramizdan 1300 yil avval Turon degan mani bobolarim yashagan deb Beruniy yozgan. Va u o'sha yashagan davr arab tilida yozgan kitoblarini, to'g'rimi? Va hech kim qarshilik bildirmagan. Demak, bizni qadimdan beri yashagan Turonoid irqiga mansub buyuk millatimiz. Biz faqat ko'chib yurgan emas, qatlada dur shaharlar ham qurgan millatimiz. Kerak joyda shahar qurib yashasa bo'ladigan joyda shahar qurib yashaganmiz. Shahar qurib bo'lmaydigan og'ir sharoitli iqlimlarda, o'sha cho'l yoki dasht hududlarida chorvamizni boqib yurganmiz. O'tovlarda. Lekin o'tovda yashasak ham bizda temirchilik bo'lgan. To'g'rimi? Bizda misgarlik bo'lgan, bizda tilla zargarlik bo'lgan. Yoki zargar degan so'z yo'qmi, domla?
quyumchi degan so'z hozir bor, uni nimasi qalinda bor nimada. Quyadi, ya'ni tilla yumshoq eriydigan metallarni quygan. Ya'ni bizada xana hunarmandchilikda bo'lgan. Mana ko'p mana shu xalqaro tarixlarni endi ko'rsangiz, ingliz tilida yozilgan manbalarni millatlarga sifatli ta'riflab berishgan. Bizni millatni domla siz qanaqa ta'riflagan bo'lardingiz? Men har bir tarixchiga shuni so'rayman, o'zini bor bilimidan kelib chiqib, tarixchi insonlar mana bizani millatini, millatimizni qanaqa ta'riflagan bo'lar? Birinchi o'rinda siz aytyapsiz, jangovor, ya'ni harbiy millatmiz. Urushqoq, bo'ysunmaydigan, jang qiladigan, boshqa hududlarni bosib ola oladigan, qo'rqmaydigan dovyurak millat, to'g'rimi domla? Shunday. Va doim jipslashib bugungi kun til bilan aytganda italyanlarga o'xshagan mafiya bo'ladigan, darro kelishib oladigan, boshqa joylarni, bizneslarni qo'lga oladigan urushqoq millatimiz. Men tatarlar ham shunaqa bizadan xalq chiqqan, turklar ham, ozarbayjonlar ham hammasi doim birlashib oladi. Turon millati. Demak, bu o'sha nimada faqat o'zimni fikrimda emas, mana yozma manbalarda keltirilgan ma'lumotlar orqali javob bersa ham aynan o'sha dovyurakligi, harbiyligi bag'ri kengligi aynasa ko'p nima qilinadi. Mana deydi, dunyoda mana bu bir asar bordi, Mavlono Jaloliddin Rumiy haqida yozilgan. Buni yevropalik bir sharshunos yozgan, Radif ishmida shu bittasida nima deydi? Dunyoda qurilish qilmaydigan, inshootlar qurmaydigan xalqlarning o'zi yo'q. Faqat yunonlar va armanlar boshqalardan ko'proq quradi, chiroyliroq quradi deydi-da. Bitta millat bor, ular qurilishdan, inshootlardan ko'ra ko'proq davlatlar quradi. Bular turklar deydi. Ular davlat quradi. Davlat quradi deyapti. Bino qurib o'tirmaydi. Shunday boyagi yoki o'rta asrlarda aytgan. Kim yozgan buni domla? Buni boyagi o'sha Jaloliddin Rumiy haqida yozilgan roman. Yevropalik olim shunday. Keyin yana bitta nima bor edi, bir gap yuradi bu. Sharq mualliflar yozgan. Turklar tarix yaratadi, davlatlar quradi, siyosat qiladi. Buni forslar ular haqida ma'lumotlar to'qiydi, to'playdi, yig'adi. Ya'ni kitob holiga keldi, arablar uni o'qiydi va tanitish bilan mashg'ul bo'ladi degan. Qarang, ko'ryapsizmi? Bejiz emas, ya'ni bir-biridan farqli hudud aholi odamlari bizni hudud haqida bir xil gapni aytyapti deyarli. Hammasi. Ya'ni biz davlat quruvchi edik. Harbiy millat bo'lmasangiz davlat qurolmaysiz. Shunday. Mana Amerikaga ham qarasangiz, prezidentlari doim harbiylar bo'lishgan. Reagandan tashqari. Rossiyaga ham qarasangiz, Yeltsindan tashqari mana Putin ham hammasi doim harbiylar bo'lgan. Stalinku, to'g'rimi? Ya'ni harbiylar davlat quradi, siyosat qiladi. Biz harbiy millatimiz deb to'liq ayta olamiz, to'g'rimi? Aziz do'stlar, sizlarga hozir G'aybulla Boboyorov ustozimiz 3 ta savol beradi. 3 ta savolni eng qiyini mana hozir birinchi savol beradi. Shunga javob bergan kuzatuvchimizga men o'zimga shogird qilib olaman. Ikkinchi o'rtacha savolga javob bergan insonga men bilan mana restoranimda maza qilib birga tushlik ovqatini yeydi. Domlamizdan vaqtlari bo'lsa ular ham keladilar, biza bilan birga tushlik ovqatini yeb, xana savolini berib biza bilan gaplashib o'tiradi. 3-chi o'rinni olgan savolga javob bergan insonga esa qimmat kitob sovg'a qilamiz. To'g'rimi domla? Bitta oson savol bering domla birinchi. Birinchi osonmi? Demak, Turkiston degan so'z qachon, qaysi yillarda, qaysi tildagi manbalarda uchraydi? Demak, Turkiston degan so'z qachon va qaysi tildagi manbalarda uchragan? Endi bu nomni, bu savolni javob bera olmasa uyati bo'ladi. Qani boshladik, birinchi bo'lib javob bergan odam yutadi. Domla, ikkinchi savol bersak. Turkiy tilda so'zlashuvchi umuman turkiy xalqlar bugungi kunda soni nechta deyiladi va ularning to'liq nomini aytib bilasizmi? Demak, turkiy tilda so'zlashadigan millatlarni soni nechta va ularning nomlarini yozinglar, izohlaydi. Birinchi bo'lib kim shuni yozsa, shu odam ikkinchi savolimizni yutgan hisoblanadi. Endi 3-chi qiyin. Domla, institut darajasida bir savol bering. Tarixchilar ham bir o'qishsin, ko'rishsin videoni. Demak, Mahmud Qoshqariy o'zining Divon lug'ati turk asarida turklarda shunday odat bor. Farzand tug'ilganda uni qiz yoki o'g'il ekanligini aytmoqchi bo'lganda qanday ifoda qo'llashini keltirib o'tadi. U qanaqa ifoda edi? Oilada farzand dunyoga kelsa, ani o'g'ilmi qizmi degan iborani turkiylar o'sha Mahmud Qoshqariy Divon lug'ati asarida nima deb nomlagan? To'g'rimi? Qanday keltirgan? Qanday keltirgan? Zo'r qiyin savol bo'ldi. Mana shu savolga javob bergan insonni shogird qilib olaman.
Aziz do'stlar, shu bilan bugungi videomiz o'z nihoyasiga yetdi. Agar videomiz sizlarga yoqqan bo'lsa, tarixga qiziqadigan eng yaqin insonlaringizga, ota-onalaringizga, o'rtoqlaringizga jo'natib qo'yamiz. Videomiz sizga yoqqan bo'lsa, bu ma'lumotlar sizlarga qiziq bo'lgan bo'lsa, videomizni yanada ko'proq odamlar ko'rishligi uchun albatta like tugmasini bosinglar. Keyingi videolarimizni ham o'tkazib yormaslikni xohlasangiz, albatta podpiskaga bosib qo'yinglar. Aziz do'stlar, keyingi mavzumiz Chingizxon haqida bo'ladi. G'aybulla Boboyorov ustozimiz Chingizxon o'zi kim bo'lgan? O'zi biz mo'g'ulmizmi? Mo'g'ullar o'zbeklarni bitta kichkina qishloqdan tarqagan urug'mi? Mana shu haqida bo'ladi. Aziz do'stlar, keyingi mavzuda o'zbek millatiga oid, sizlarni tarixga oid nima mavzu qiziqtiradi? Izohlarda yozib qoldiringlar. Sizlar xohlagan mavzulardan ham tanlab, tez kunlarda zo'r videolar qilib beramiz. Ko'rishguncha xayr, sog' bo'linglar.